Assalomu alaykum barchaga. Siz issiq kunlarda taksida offlayn kurslarga borishdan charchadingizmi? Unda men Fazliddinov Diyorbek sizlarga fizika va matematika fanlaridan onlayn kurslarimni taklif qilmoqchiman. Meni video darslarimdan namunalarni YouTube ijtimoiy tarmog'ida ham ko'rishingiz mumkin. YouTube'da Fazliddinov Diyorbek deb yozsangiz, video darslarimdan namunalarni ko'rishingiz mumkin. Agar ma'qul bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qilib, onlayn kurslarimda qatnashishingiz mumkin. Onlayn kurslarning afzallik jihatlari juda ham ko'p. Siz uydan chiqmagan holda fizika va matematika fanlarini o'rganib, milliy sertifikatga, oliy o'quv yurtiga o'qishga kirish uchun yoki prezident maktabiga o'qishga kirish uchun attestatsiya imtihonlariga individual kurslarda tayyorlanishingiz mumkin. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.